Alaykum hammaga. Mana 4 qatorlik MTZga tushadigan selkalarimiz Samarqand viloyatiga sotildi. Ankerlik, vakuumlik, kompyuterlari bor. Sifati yuqori, Turkiyaniki. Paxta ekish mavsumi boshlandi. Mana Samarqandda уже paxta ekish boshlanibdi. Kimga shunaqa selkalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ankerlik, keyin buni diskligi ham bor. Disklik selkalarimiz ham bor.